أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. نبع سورة مكة نازل قلنجان 40 آياتدن عبارت. نبع خبر دیگنه. سوره ده اولو خبر یعنی قیامت توغرسی ده بخصلشکن مکه مشرکلریه انق جوابلر بیرلده. Yana unda Alloh o'z qudrati bilan yaratgan borliq, koinot va mavjudotlar, qiyomat kunining shiddati, jannatdagi rohat farog'at, iymonsiz o'tganlarning qiyomat kuni pushaymon bo'lib, hatto tuproq bo'lib ketishini orzu qilishlari kabi ma'lumotlar bayon etilgan. Bismillahirrohmanirrohim. Mehribon va rahimli Alloh nomi ila. Amma yatasaalun. Mushriklar bir-birlari bilan nima haqida savol javob qilmoqdalar? Anin naba'il azim. Ulug' xabar qiyomat haqida. الذي هم فيه مختلفون قيسكي او حقته اولار دائمي روشته تارتشوچيدرلر كلا سيعلمون يوق اولارنين گمانلاري بيهودادر اولار yakında bu xabarning haq ekanini qabrda bilib olajaklar. Thumma kalla sayalamun. So'ngra yana yo'q. Oxiratda bilib olajaklar. Alam naj'alil arda mihada. Biz yerni to'shak qilib qo'ymadikmi? Wal jibala awtada. Tog'larni esa yerni tutib turuvchi qoziqlar qilib qo'ymadikmi? Wa khalaqnakum azwaja. Biz sizlarni juft-juft qilib yaratdik. Wa ja'alna nawmakum subata. Uyqularingizni badan va asablaringiz uchun orom qildik. وَجَعَلْنَا اللَّيْلَ لِبَاسًا Kechani barcha narsani yashirib turadigan libos qildik. وَجَعَلْنَا النَّهَارَ مَعَاشًا Kunduzni esa tirikchilik vaqti qildik. وَبَنَيْنَا فَوْقَكُمْ سَبْعًا شِدَادًا Tepangizda 7 qavat mustahkam osmonni bino qildik. وَجَعَلْنَا سِرَاجًا وَهَّاجًا Yana charaqlab turuvchi chiroqni, quyoshni paydo qildik. وَأَنزَلْنَا مِنَ الْمُعْصِرَاتِ مَاءً ثَجَّاجًا Yana biz siqib chiqaruvchi bulutlardan duv-duv suv yomg'ir yog'dirdik. لِنُخْرِجَ بِهِ حَبًّا وَنَبَاتًا Toki u sababli don va nabotot undirib chiqarurmiz. Va jannatin alfafa. Shuningdek, qalin serdaraxt bog'larini ham. Inna yawmal fasli kana miqata. Albatta ajrim kuni hisob-kitob uchun belgilangan vaqt. يَوْمَ يُنْفَخُ فِي الصُّورِ فَتَأْتُونَ أَفْوَاجًا
u kunda sur chalinur bas sizlar top top bo'lib mahshargohga kelursiz. Wa futihatis samaa fa kanat abwaba. Osmon ham ochilib farishtalar uchun darvozalarga aylanib qolur. Wa suyiratil jibalu fa kanat saraba. Tog'lar ham joylaridan to'zitib yuborilur. Bas u sarobga aylanib qolur. Inna jahannama kanat mirsada. Albatta jahannam tushuvchilarni kutuvchi. Lit-tog'ina ma'aba. Haddan oshganlarning boradigan joyidir. Labithina fiha ahqaba. Ular u joyda uzoq zamonlar abadul abad qoluvchidirlar. La yadhuquna fiha bardan wa la sharaba. U joyda sovuqlik va ichimlikni totmaslar. Illa hamiman va g'assaqa. Faqat qaynoq suv va yeringnigina totirlar. Jazaa'an wifaqa. Mana shu qilmishlariga loyiq jazo. Innahum kanu la yarjuna hisaba. Chunki ular qiyomatdagi hisob kitobdan umid qilmas, qo'rqmas edilar. Wa kazzabu bi ayatina kizzaba. Oyatlarimizni ilohiy vahiy deb bilish o'rniga butunlay inkor etar edilar. Va kulla shay'in ahsaynahu kitaba. Holbuki biz barcha narsani hisob kitob qilib yozib qo'ygandirmiz. Fadhuqu falan nazidakum illa azaba. Bas ey jahannam ahli, azobimizni totib ko'ringiz. Endi sizlarga faqat azobnigina ziyoda qilurmiz. Innalil muttaqina mafaza. Albatta taqvodorlar uchun jannatda katta najot va ne'matlar bordir. Hadaiqa va a'naba. Ya'ni bog'lar va uzumlar. Va kawa'iba atroba. Yosh va husnda tengqur bo'luq sinali xur qizlar. Va ka'san bihaqa. Va sharob to'la qadahlar bordir. La yasma'una fiha lagwan wa la kizzaba. Ular u joyda biror behuda va yolg'on so'z eshitmaslar. Jazaa'an mir robbika ato. Bu Rabbingiz tomonidan bo'lmuş mukofot va hisob kitobdir. Robbis samawati wal ardi va ma baynahuma ar-rahman la yamlikuna minhu khitaba. U osmonlar va yerning
hamda ularning o'rtasidagi bor narsaning parvardigori Rahmon mehribon zotdir. Undan izn bo'lmaguncha qiyomat kuni so'zlash imkoniyatiga ega bo'lmaslar. يَوْمَ يَقُومُ الرُّوحُ وَالْمَلَائِكَةُ صَفًّا لَا يَتَكَلَّمُونَ إِلَّا مَنْ أَذِنَ لَهُ الرَّحْمَنُ وَقَالَ صَوَابًا روح، جبرائیل و برچه فرشتلر صف تارتب تردگن کنده odamlar gapirmaslar, faqat Rahmon mehribon zot izn bergan kishigina so'zlar va faqat rost so'zlar. Zalikal yawmul haqq faman sha'a ittakhadha ila robbihi ma'aba. Bu haq va rost kundir. Bas kim xohlasa, Parvardigori tomon qaytadigan yo'lni tutar. Inna anzarnakum azaban qoriba. Inna أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. Ey Makka kofirlari, dar haqiqat biz sizlarni yaqinda voqea bo'ladigan azobdan ogohlantirdik. U kunda har bir kishi o'zi qilib o'tgan narsani, ya'ni barcha yaxshi yomon amallarini ko'rar va kofir kimsa: "Ey, koshki tuproq bo'lsam!"